Salom aziz obunachilar va kanalimning tasodifiy mehmonlari. Bugun rap janrining afsonaviy shaxslari, ularning karyerasi va hayot haqida hikoya qiluvchi Afsonalar tarixi rubrikasini boshlaymiz. Bugungi hikoyamizning qahramoni Bruklinda tug'ilib o'sgan, rap olamiga katta hissa qo'shgan yorqin yulduzning hayoti va ijodi haqida gaplashamiz. Uning musiqasi haligacha ko'p klublarda yangraydi, ko'plab radio stansiyalarda jaranglaydi. Bu hammaga yaxshi tanish bo'lgan afsonaviy Notorious B.I.G. Notorious 1972-yilning 21-mayida dunyoga keladi. Oilada yagona farzand bo'lib, onasi Wallis Wallace uni otasiz yolg'iz tarbiyalaydi. Bu esa uning kelajagiga va beshafqat Brooklyn ko'chalaridagi hayotiga ta'sir ko'rsatadi. Yosh Christopher qora dori bilan shug'ullanuvchi shaxslarning e'tiboriga juda tez tushadi. 13 yoshida Biggie dorilarning savdo-sotuvi bilan shug'ullana boshlaydi. Bu esa u o'z hayoti bilan xavfli o'yinlar o'ynashining boshlanishi edi. Giyohvand furushlar o'spiringa moliyaviy tomondan yordam berishar va u qiziqqan qimmatbaho kiyimlarni sotib olishda yordam berishar edi. U bu kiyimlarni onasi bilib qolmasligi uchun uyining tomiga yashirar edi. Yosh Biggie borgan sari ko'proq pul topar edi, lekin uning bu baxtli onlari uzoqqa cho'zilmadi. Navbatdagi giyohvand moddalarini tashish chog'ida qo'lga tushadi va uning 9 oylik qamoq jazosi boshlanadi. U panjara ortida bo'lgan paytida musiqa bilan shug'ullanishni jiddiy o'ylab ko'radi va ozodlikka chiqqanidan so'ng do'stining magnitofonini ijaraga oladi va repga kirib keladi. Biggie'ni o'z shahrining ko'chalarida do'stlari bilan tez-tez rep freestyle qilishini uchratish mumkin edi. U yerda u erkin edi va do'stlari bilan ushbu rep uchrashuvlaridan birini kameraga tushirishadi va bu video haqiqiy afsonaga aylanadi. Tez orada ilk treklari bilan Biggie Unsigned Hype musobaqasida g'olib bo'ladi va shu zahoti Puff Daddy deya tanilgan Bad Boy Records asoschisi prodyuser Sean Copsga jo'natiladi. Puffy Brooklynning yosh iste'dodi bilan o'ylab ham o'tirmay shartnoma tuzadi. Shu bilan birga u taqlid qilishga arzigulik inson Tupac bilan tanishadi va juda qisqa vaqt ichida ular notanishdan eng yaxshi do'stlarga aylanishadi. I'm too high and I might go off tempo, but now I'm back to let these niggas know just how deep my game. All the bitches wanna see a nigga, I guess they figure I'm paid, I wanna get laid, or since I got loot I wanna... Ammo do'stlik uzoq davom etmadi. Kunlarning birida Shakurga ovoz yozish studiyasida hujum uyushtiriladi. Tupac Biggie'ni asosiy sababchi va aybdor deya hisoblaydi va uni ushbu suiqasdda qo'li borligini aytadi. Bunga asos qilib esa uni ushbu binoda Pep Daddy bilan birga bo'lgani va undan qon oqayotgan paytda hech narsa qilmaganini sabab qilib ko'rsatadi. Ushbu voqea ularni ajralib ketishiga sabab bo'ladi. Shu orada Tupac Biggie'ni eng katta raqibi ekanligini tushunib yetadi. Tez orada Tupac panjara ortiga yo'l oladi. Biggie sasta sekin hip-hop cho'qqisini zabt eta boshlaydi. 1994-yilning kuzida Notorious'ning Ready to Die deya nomlangan ilk albomi dunyo yuzini ko'radi. Ushbu albomning Juicy deya nomlangan ilk qo'shig'i bir necha hafta ichida oltinga, albom esa yil oxiriga kelib 3 karra platina albomiga aylanadi. Ushbu albom Biggie'ni hip-hop super yulduziga aylantiradi va ushbu janrning asosiy figurasiga aylantiradi. Uning yaratgan qo'shiqlari yuqori chartlarni egallar ekan, u bu vaqtda Hyoz Bale qo'shiqchi Faith Evansga uylanadi va ularning oilasida kichik Christopher Wallace dunyoga keladi. Hammasi ko'ringanidek ham shirin emas edi. Uning kriminal o'tmishi hali hanuz tark etmagan edi va u eski ishlari bilan shug'ullanar, qonun bilan muammolari tug'ila boshlangan edi. Uni narkotik saqlashda va mushtlashuvlarda, ya'ni odamlarni urushda ayblashadi. Lekin baribir u ijodda ko'tarilishda davom etadi va 1995-yilda prodyuserlik karyerasini boshlaydi. Lil Kim va Lil Singlelari singari eski do'stlarini o'z qanoti ostiga oladi va Junior Mafia guruhini tuzadi. Bu esa tezda barcha e'lon taxtalarini, ularning albomlari esa oltin va platinum statuslarini shiddat bilan qo'lga kirita boshlaydi. Va aynan o'sha yili Source Music Award seremoniyasida Biggie 3 xil nominatsiyada yil ramziy qo'shig'i bo'lgan holda g'olib chiqadi. Billboard Awards esa uning kompozitsiyalarini Big Dead qo'shig'i, ya'ni yilning qo'shiqlari otasi deya ta'riflaydi. 1996-yilda esa
Ushbu janrda tarixdagi eng muhim narsa alanga oladi. Notorious va qamoqxonani tark etgan Tupac o'rtasida katta bahs munozara boshlanib va AQShning ikki sohili o'rtasida urush boshlangandek bo'ladi go'yo. Bu bahslar va tortishuvlar ikkala rapperning ham hayotiga zomin bo'ldi. Avval 1996-yil kuzida Tupac otib ketiladi. 1997-yil bahorida Tupac vafotidan yarim yil o'tar o'tmas Biggie ham otib ketiladi. Notarius tomoniga uyushtirilgan qotillik Wilshire Boulevard avtomobillari chorrahasida qora Chevrolet Impalasi bilan birga yonma-yon turgan paytda undan notarius tomonga to'pponchada ketma-ket o'q uziladi. Hamma otilgan o'qlar uning tanasiga joylanadi. U vafotidan oldin o'zining eng katta asarini tayyorlab bo'lgan edi. Life After This deya nomlangan ushbu album qotillikdan 2 hafta o'tgach ommaga taqdim etiladi. Unda esa album barcha rekordlarni yangilashga muvaffaq bo'ladi. Uning qo'shiqlari esa barcha radio kanallarida 2 yil davomida yangraydi. Plastina 2 disk bilan chiqadi va 10 karra platinaga aylanadi. Ushbu videodan so'ng Biggie hip-hopdagi eng asosiy figura ekanligini, u qisqa umri davomida omad va mashhurlik boylikka erishganini tushunish unchalik qiyin bo'lmasa kerak menimcha. Bu inson ushbu janr revolyutsiyasida o'zining katta hissasini qo'shgani, odatiy eshitiladigan ushbu janrning zamonaviylashtirilganini, haqiqiy Brooklyn qiroli va qofiyalar ustasi millionlar qalbida abadiy qolgan. Rubrikamizning keyingi sonida Biggie'ning eng yaqin do'stidan ashaddiy dushmaniga aylangan Tupac Shakur haqida ma'lumot beramiz. Videoga like bosing, kommentariya do'st fikringizni qoldiring va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.